Yo'q, bog'chaga bormayman. Borasan, 11 kilometr xolos. Bog'chasi Gapirmang. Пешком yurmayman dedim. Koptok olib bering, mashina olib bering. Qanaqa koptok, o'chir ovozingni, bodring kalla. Mashinani ichkariga olib kirsak bo'lmasmikin? O'zi yarim metr qoldi xolos aka, bolangiz пешком kiraversin. Tushing, toy bola. Soat 5 da kechib qolmasdan kelinglar. Nechi bo'pti buni issig'i? 41,5 bo'pti issig'i. 41,5 ham temperaturami? Qo'yog'i surib qo'yamiz. Isiriq ham tutatib yuborgin, ha? Qo'shninikidan isirg'ob chiqay unda. Aytmoqchi, buningizni tishi ham og'riyapti. Hozir Moskvichda orqasida 11 bor edi, olib kelay. Doktor, yordam bermasangiz bo'lmaydi. Tinchlikmi, bolaga nima qildi? Temperaturasi 37,1 qilib kechasi bilan yo'talib uxlolmayapti. Ishqilib, sizda antibiotik, probiotik, hamma biotik, miotik, miotiklar bormi? Ha, bor. Qipshinib yotadigan dorilari ham bor. Wi-Fi, televizorlar ham ishlayaptimi? Bor, hamma sharoit bor. Bolangiz maza qildi mana. Qarang, qattiq yo'talyapti lekin. Futbolchi bo'lasanmi? Bugundan boshlab seni isming Raul Gonzales Monsales. Rahmat, dada. Koptok olishimiz shart emasmi? Futbolchi bo'lmoqchimisan? Mana bu yirtiq paypoqlarni hozir bitta qilamiz. Zo'r koptok chiqadi, tushundingmi? Mani paypog'imni ko'rmadinglarmi? Gapga borishim kerak edi. Yo'q, ko'rganimiz yo'q, ha? Ada, o'rtog'im yangi koptok olibdi. Tushunarli. Mana senga koptok, forma tayyor. Butsiga gap yo'q. Shu поля da bemalol o'rtoqlaring bilan futbol o'ynayverasan. Hozir shoshmay tur. Yes, very good. Luis Felipe Scolari. Tinchlikmi, ada? Senga chet eldan murabbiy gaplashyapman. Nimaga xafasan? Keyingi safar Atletikoni formasini olib bering. Atletico? Dada, mani bugun tug'ilgan kunim. Mollarga suv berdingmi? Ha, suv ham berdim, o't ham berdim. Tug'ilgan kuning munosabati bilan bittadan emas, bugun ikkita bodring, ikkita pomidor olib ketasan mol boqishga. Bo'pti, mollaringga qara. Tug'ilgan kuning bilan, bolajonim. Muborak 4,5 yoshing bilan, bodring kalla bolajonim. Biz 60 yoshga kirib ham yubiley qilmaymiz, a xotin. Mana bu konvertni ichida ikki kishilik chet elga sayohatga chipta. Birorta bog'chadan o'rtog'ing bilan borib kelasan, xo'pmi? 60 yoshga kirib chorvoqqa ham bormabmiz, a chol. Endi hozirgi bolalar maza qilib yashayapti-da. Men undan ko'ra sharbatdan iching. Umrimning bahori.